Рахмат, ijodkorimiz. Qolaversa, endi qo'shuvlarimizga befarq bo'lmasdan, kechamizni faizga faiz qo'shib raqslarga tushgan qavmi qarindosh yoshlarga ham alohida minnatdorchilik izhor qilamiz. Albatta, sizlar qarangki, o'lkamizda, yurtimizda oltin kuz fasli hukmronlik qilmoqda. Tashqarida havo ancha sovib bormoqda, lekin to'yxonamizdagi harorat esa anchagina yuqorilab oldi. Albatta, sizlarga hurmatli e'tirof bilan taqdim etar ekanmiz. Munisbek va Sher do'stlari tabriga taqdim etamiz. Munisbek va Sher do'stlari niyat istaklarini oqshomda yoshlarga do'stlarimizga bildirib qo'ydi. Rishoyman-ku. Munisbek va Sher do'stlari, tabriga kelinglar. Hamshahrlar va do'stlaringizdan yodlarimizga xato qilmagan bo'lamiz, o'zlariga ahamiyat istaklarini hurmat bilan bildirib qo'ydi. Kim bu ishi? Abdulaziz yoshlik sohbasi deb aytgan kelin duvorlari shodiyat duvorlari deyapsizlar. Shodiyat duvorlari deyapsizlar. Rahmat. Sog'lom bo'lgan niyatda ijobat bo'lsin. Ilmira ammalar deyapsizlar. Kelajagimizda Ilmira ammasi tabriklab qo'yaman. Rahmat. Toshlar nomidan Said Nazir hurmatli tanimiz qatnashchilari. Ya, buyimiz, do'stimiz, klassdoshimiz, sinfdoshimiz. Salamjonni bir o'g'lini o'ynatadi ekan. Bir parta o'ynab turibmiz. Doim shu umri uzoq bo'lsin, bularni shu bular baxtli bir ro'zari bo'lsin. Shu Salamjonni, Artqamni shu to'y bilan tabriklayman. Dayım şu toydan ne arzuyum ötkede röyaba çıkaversin. Yok biz herlekin sel eğlenip verdiniz deyin sözünü. Bazı memelen bir kez araka yaşlayın şurba. Ana gördünüz mü siz eğlenip verdiniz şutropsuz. Bu dayım şu ömrü uzak olsun ne ki arzuyum ötkede röyaba çıksın. Eğlenip buradan söz bireyiz rahmet. Bizim arzımız soğamız var. Şunu sen amcana tapşıramız. Мына салам алейкем сиңа варен нәрсәде. Худаем шу һәм мәне шу күне етергәй. Худаем шу нә арзуым әйткән булса рояба чыккай. Шу кәләсендә сәл бүрәк огылмы, кызмы 5 тойында утырмак шу классташа нәсеп әткәй. Кәтта рәхмәт сәбә брат. Рәхмәт сагымо булыйлы, умырлар узак булсын, сауга өчен, ниятлау өчен. Хәмәләребез азизләр, амин дия кулларыбызны дуага көтәрәбез. Assalomu alaykum, hurmatli to'y qatnashchilari, aziz mehmonlar. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah robbil alamin. Wal aqibati lil muttaqin was-salatu was-salamu ala rasulih Muhammad va alihi va ashabi ajmain. Yeyilgan taom, o'qilgan kalom Rabbina sabrini o'tkallanam Alloh akramat etsin, qutlu muborak bo'lsin. Shu ikkalash qo'shqalari qo'sha qarasin, ibnli jibrli bo'lsa baxtli, saodatli bo'lsin xudoim. Şükizmi şöyle baktakken bası üzerinden köpesini yıldırlar. İyiline, yurtuna, kain cemetinin hizmeti buysun. Gel şükürler şükürlerden buradır kızdı, oğuldu, perzenti boğandam şu. Artık onu mübarek kılıp oturmak hemen bize müyessir etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbi en zinnin mübarek ve ente hayrlı müdür. Bir rahmet ki erhemen rahmin. Amin. Allah'a göre sadakasını kabul et ki. Rahmet. Oqsoqollarimizga chiroyli fotiha uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ana shu to'yxonada
Fatihaga qo'shilgan insonlarni ham xurodalari to'yxona bo'lishiga niyat qilamiz. Albatta azizlar, bu Fatiha faqatgina taomlar uchun edi. Hali to'yimiz uzoq davom qiladi. Va shu o'rinda kelinkovlarimiz fursatlari yetganda o'zlaringiz ixtiyor qilganda shirinliklarni ham bo'linglarga bo'lib qo'yasizlar. Va biz yana ijod maydonimiz tomon izlaramiz, yana sho'x navolarimiz aynan barcha qadrli insonlar uchun jarang sochadi. Biz ta'kidlaganimizdek aynan kelinkovlarimiz romantik daqiqalarni o'zlaringiz ixtiyor qilgan paytlarda o'tkazib olasiz. Va biz yana Artur Rahmonov ijodkorimiz ijod maydonimizga taklif etamiz raqsgohlarimizga siz hurmatli mehmonlarni. Marhamat. Marhamat, bo'lmasa men ham qo'shiqlarimizni o'qitaramiz, barchalaringizni ham davramizga o'yin kulgiga taklif qilamiz. Ko'zlarimni bog'laysan yor, yurakimni bog'laysan yor, chopada jonimni qo'yib, yerni urib yig'laysan yor, ko'zlarimni bog'laysan yor, yurakimni bog'laysan yor, chopada jonimni qo'yib, yerni urib yig'laysan yor, yomon yomon makrlaring jana deydi jabrlaring, gelsang bo'ldi, sensang bo'ldi, o'zgarmasin fikrlaring, yomon yomon makrlaring jana deydi jabrlaring, gelsang bo'ldi, sevsang bo'ldi, o'zgarmasin fikrlaring.
Yine yürek sarından dağ talayı
hazır kaytadığan kuşkumuz Mega Kızılkum işçileri için bak bak bulalım merhamet.